Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va ProStudy o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Slow Reading kitobi asosida olib boriladigan darslarini davom ettiramiz. Bu galgi mavzumiz Life After This, o'limdan keyingi hayot matni. Biz avvalo ushbu matnning audiosi bilan tanishib chiqishimiz kerak. So'ngra so'zlarning tarjimasi va grammatik qoidalariga to'xtalib o'tamiz, agar ehtiyoj sezsak. Life after death. Nearly all religions include the belief that human beings survive death in some form. For many people, such as the Balinese, a funeral symbolizes the passage from one life to another, rather than the end of a person's existence. In Bali, a cremation is therefore a time of joy and celebration. On the morning of the cremation, friends and relatives gather to pay their last respects and to eat and drink section with the family. There is then a procession to the cremation ground, some men carrying the corpse in a tower built of bamboo and paper, and other men carrying a special container called a sarcophagus, which may be in the shape of a cow or a bull. At the cremation ground, the body is transferred to the sarcophagus, and when it has been reduced to ashes and the soul released, there is a happy, noisy procession to the sea, where the ashes are scattered. This last section of the ceremony represents cleansing and purification. Life after death. Nearly all religions include the belief that human beings survive. Audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi bitta gap va yangi so'zlari qoidalari bilan tanishib o'tamiz. Nearly, qarib, all, barcha, religion, din, bu yerda s olsa religions, dinlar bo'ladi. Include, o'z ichiga olmoq, the belief, ishonch, that, bu yerda tarjima qilinmaydi. Human beings, insoniyat, buni avvalgi matnlarda ham o'rganganmiz. Survive, tirik qolmoq, this o'lim, in ichida, some ba'zi, form shakl. Nearly all religions include the belief that human beings survive death in some form. Qariyb barcha dinlar ba'zi bir shakllarda o'lim insonning o'limda tirik qolishiga bo'lgan ishonchni o'z ichiga qamrab oladi. Ya'ni bundan maqsad inson o'lgandan keyin yashaydi degan tushuncha barcha dinlarda mavjud demakdir. Keyingi gap for many people such as the Balinese, funeral symbolizes the passage from one life to another rather than the end of a person's existence. For uchun, many, ko'p, people, insonlar, such as, masalan, the Balinese, bu yerda millat nomi kelmoqda, funeral, dafn marosimi, symbolize, ramzi bo'lmoq, the passage, safar, from, dan, one, bir, life, hayot, to, ga, another, boshqa, rather than, ga qaraganda, the end of, ning yakuni, a person, inson, apostrofismisi, ning deb tarjima qilamiz, existence, mavjudlik, insonning mavjudligi o'rniga, bir hayotdan, ikkinchi hayotga o'tish ramzi sanaladi dafn marosimi. Ko'plab insonlar uchun, masalan, baliliklar. Umumiy oladigan bo'lsak, ko'plab insonlar uchun, jumladan baliliklarda dafn marosimi insonning mavjudligini yakuniga yetish emas, aksincha bir hayotdan keyingi hayotga o'tish ramzi sanaladi. In Bali, a cremation is therefore a time of joy and celebration. In the Bali davlat nomi, cremation,
jasadni kuydirish. Therefore, shuning uchun time vaqt, joy xursandchilik, celebration nishonlash bayram. Balida jasad shuning uchun jasadni kuydirish xursandchilik va bayram vaqti. On the morning of the cremation, friends and relatives gather to pay their last respects and to eat and drink with the family. On the morning, tongda, of tarjima jihatdan o'zbek tilining cremation jasadni kuydirish, friends do'stlar, relatives qarindoshlar gather to'planmoq. Bu yerda yangi bir kun kelyapti. Pay one's respect bo'lsa, o'zasi pay respect degani hurmat bajo keltirmoq. Agar pay their respect bo'lsa, uning hurmatini bajo keltirmoq bo'ladi. Pay their last respect bo'lsa, oxirgi o'z hurmatini bajo keltirish bo'ladi. And va to eat, yeyish, drink ichish with the family, oila bilan. Jasadni kuydirish kuni tongda do'stlar va qarindoshlar so'nggi hurmatini bajo keltirish uchun to'planishadi va oilasi bilan birgalikda yeyishadi, ichishadi. There is then a procession to the cremation ground. Shuni to'xtaylik. There is bor mavjud, then so'ng procession marosim. Bu yerda processionni marosim qanday desa aytish mumkin. Agar bir safda tizilib ketish holatda bo'ladigan dafn marosimi procession bo'ladi. Qanday desa bo'ladi? Mayitni ko'tarib ketayotgan holatdagidek. Mayitni ko'tarib ketayotganda bir qator bo'lib tizilib, navbat-navbat qilib olib ketishi, o'sha narsa ingliz tilida procession bo'ladi. O'zbek tilida marosim deb yuraveramiz. Cremation ground jasadni kuydirish maydoni. Endi tarjimasi, so'ng jasadni kuydirish maydonida marosim bo'ladi. Some men carrying the corpse in a tower built of bamboo and paper. Some bir nechta. Agar sam ko'plik otdan keyin kelsa bir nechta deymiz. Sanalmaydigan ot bilan kelsa ba'zi deymiz. Sanalmaydigan ot bilan kelsa biroz, gapni boshiga kelsa ba'zi tarzida tarjima qilamiz. Bu yerda sam o'zidan keyin ko'plik otni olganligi uchun bir nechta deymiz. Bir nechta kishi carry olib keladigan degani the corpse. Bu yerda corpse jasad degani. Any tower. Bu qanday? Ko'p. Buni o'zbekchasi yodga kelmayapti. Mayitni soladigan nima deylardi? Mayitni soladigan idish shakli tower deyiladi. Built of bamboo bo'lsa, bambukdan va qog'ozdan yasalgan bo'ladi. Ha, tobut esga tushdi. Ba'zi jasadni qog'ozdan va bambukdan yasalgan tobutda ko'tarib keladi. Ba'zi insonlar ko'tarib keladi. And other men carrying a special container called a sarcophagus. Aza boshqa men carrying ko'tarib keladi. Xo'p, a special maxsus container called ataladi sarcophagus. Sarcophag deb. Which may be in the shape of a cow or a bull. Maybe bo'lishi mumkin. In the shape of ning shaklida cow, sigir or bull. Bu qanday shakli? Umumiy yuqoridan there isdan boshlab shu yergacha bo'lgan tarjimada aytish mumkin. So'ngra jasadni kuydirish maydonida marosim bo'lib o'tadi. Ba'zi insonlar marosimda bambuk,
va qog'ozdan yasalgan tobutda jasadni keltirishadi. Boshqalari esa sarkofag deb nomlangan idish, maxsus idishda olib kelishadi. Sarkofag buqa yoki sigirning shaklida bo'lishi mumkin. At the cremation ground, the body is transferred to the sarcophagus. Cremation ground'ı gördük. Body tane transfer to degani ga ko'chirmoq. Agar IELTS'ga tayyorlanayotgan bo'lsangiz ham audiolarga e'tibor bersangiz, transfer unsheet degan birikma ishlatiladi, ya'ni bu yerda ko'chirmoq ma'nosida transfer to ga sarcophagus ko'rdik. Jasadni kuydirish maydonida tana sarkofagga ko'chiriladi. And when it has been reduced to ashes and the soul released. When da paytda it has been reduced to ashes bo'lsa, ashes kul, kulga kamaytirilgan, and va the soul qalb released ozod bo'lmoq degani release. Qalb ozod bo'lganda va kulga aylantirilgan vaqtda, endi when ikkinchi gapdan keyingisiga qaraymiz, qanday? There is a happy noisy procession to the sea where the ashes are scattered. Hop, happy xursand, noise shovqin, procession marosim, to the sea dengizda, ashes kul, scattered sochib yubormoq. Kul sochib yuboriladigan dengizda xursand, shovqinli marosim bo'ladi. Ya'ni qachon? Qachonki jasad kuydirib kulga aylantirilsa, kuydirib kul qilinsa va unda tana ozod bo'ldi degan tushuncha bo'lsa, xursand, shovqin va xursandchilikka to'la marosim bo'lib o'tadi. This last section of the ceremony represents cleansing and purification. This bu last oxirgi section bo'lim ceremony marosim represent aks ettirmoq, cleansing yovuzlikdan poklanish, purification gunohlardan poklanish. Bu marosimning oxirgi bo'limida gunohlardan poklanish va yovuzlikdan poklanishni aks ettiradi. Endi boshdan oxirgacha umumiy tarjima beradigan bo'lsak, o'limdan keyingi hayot. Qariyb barcha dinlar ba'zi holatlarda insonning o'lgandan keyin yashashi to'g'risidagi tushuncha mavjud. Ko'pchilik insonlar, jumladan baliliklarda dafn marosimi inson hayotining so'ngi bo'libgina qolmay, bir shakldan ikkinchi holatga o'tish ramzi sanaladi. Balida jasadni kuydirish shu sababdan xursandchilik va bayram tantana vaqtidir. Jasadni kuydirish kuni tongda do'stlar va qarindoshlar eng so'nggi oxirgi hurmatini bajo keltirish uchun to'planishadi va yeyishadi va oilasi bilan yeyishadi, ichishadi. So'ng u yerda jasadni kuydirish maydonida marosim bo'lib o'tadi. Ba'zi insonlar qog'oz va bambukdan yasalgan tobutda jasadni keltirishadi. Boshqa insonlar esa sigir yoki buqa shaklida bo'lishi mumkin bo'lgan sarkofag deb atalmish idish, maxsus idishda keltirishadi. Jasadni kuydirish maydonida tana sarkofagga ko'chiriladi va jasad kulga aylantiriladi va qalb ozod bo'lgach kul sochib yuboriladigan dengiz atrofida xursand, shovqinli marosim bo'lib o'tadi. Marosimning eng so'nggi bosqichi gunohlardan poklanish va yovuzlikdan tozalanishni aks ettiradi. Shunday qilib, bugungi darsimizning matni o'z nihoyasiga yetdi. Life after this. Endi keyingi matnga o'tamiz.
alohida alohida video qilib o'tirmaylik. Notting Hill Carnival. Bu Notting Hill Carnival Buyuk Britaniyada o'tkaziladigan karnavalning karnaval haqida yozilgan. Buni hozir matn bilan tanishish asnosida ko'rib o'tamiz. Birinchi audioni eshitib olamiz. Notting Hill Carnival. Notting Hill Carnival is held in London each August bank holiday and is the largest and most colourful street event in Britain. The festival celebrates the traditions of the British black community who emigrated to Great Britain from the West Indies in the 1950s. They brought with them the Caribbean idea of the carnival, with processions, colourful costumes, steel bands and street dancing. Preparations for the carnival begin many months beforehand. Costumes have to be made, and floats built, ready for the street procession. Steel bands practice traditional Caribbean music on instruments made from old oil drums. Shortly before the festival, the streets are decorated with red, green and yellow streamers, and amplifiers are set in place, to carry the rhythmic sounds over the roar of the London traffic. The carnival lasts for 3 days, and is full of music and colour. Processions of floats, steel and brass bands, and dancers in exotic costumes make their way through the narrow London streets, watched by thousands of people. The streets are lined with stalls selling tropical fruits, such as fresh pineapple, watermelons and mangoes. Everybody dances, black and white, young and old, and even the policemen on duty take part in the fun. For these 3 days in August, a little Caribbean magic touches the streets of London. Notting Hill Carnival. Endi matnning tarjimasiga qaraymiz. Notting Hill Carnival tarjima qilinmaydi. Shunchaki bu bayram nomi Navruz Navruzigacha yoki bo'lmasam boshqa holatdagi bayramlar o'z holicha qoldiriladi. O'z aslida karnavalni adashmasam o'zbekchasi mavjud emas. Notting Hill Carnival is held in London each August bank holiday and is the largest and most colorful streets event in Britain. Notting Hill Carnival, bu tarjimasini bildik. Be held, nishonlanmoq degani. In, ichida, London, London. Each, har degani. Each August bo'lsa, har yili avgustda. Bank holiday, bank bu sohil, holiday bayram. Is the largest eng katta, most colorful, most eng colorful, rang-barang street event, ko'cha tomoshasi in Britain, Britaniyada. Notting Hill Carnival har yili avgustda nishonlanadi. Bank holiday degan qism qolib ketibdi. Qirg'oq har yili avgustda qirg'oq bayrami arafasida Londonda nishonlanadi va eng katta va eng ranglarga boy ko'cha Britaniyadagi ko'cha tomoshasidir. The festival celebrated the traditions of the British black community who emigrated to Great Britain from the West Indies in the 1950s. Celebrate, nishonlamoq, tradition, anana, black community, qora jamoa, who, qaysiki, bu insonga nisbatan, emigrate to, ga ko'chib kelmoq, Great Britain, Buyuk Britaniya, from, dan, West India, g'arbiy Hindiston, berda, West Indies, G'arbiy hindular 1950. West Indiesda endi geografik jihatdan qayerdaligini bilmadim. G'arbiy Hindiston yoki g'arbiy nima deylar? Indieslar bo'lishi kerak. Hindiston deb ketaveramiz. Agar mabodo shu yerda xato qilgan bo'lsak, aybga buyurmaysiz. Bu festival Buyuk
G'arbiy 1950-yil G'arbiy Hindistondan Buyuk Britaniyaga ko'chib kelgan qora jamoaning ya'ni Britaniyalik qora jamoaning ananasini nishonlaydi. Tradition anana marosim, marosim emas, tradition ananasini. Ya'ni festivalda shu Britaniyalik qora tanli insonlarning ananaviy bayrami bo'lib nishonlanadi ma'nosi kelmoqda. They brought with them the Caribbean idea of the carnival with procession, colorful costumes, steel bands and street dancing. They, ular, brought with them, o'zlari bilan olib keldi. Caribbean idea, Karib g'oyasini, of carnival, carnival, processions, marosim, colorful costumes, rang-barang kostyumlar, steel bands, bu zarbli cholg'u sozandalari and va street dancing ko'cha raqsi. Ular o'zlari bilan ko'cha raqslari, zarbli cholg'u sozandalari, rang-barang kostyumlar va marosim bilan bo'lgan karnavalning Karib g'oyasini olib keldi. Preparations for the carnival begin many months beforehand. Preparations tayyorgarlik karnaval for uchun begin boshlanadi. Many months ko'p oylar beforehand oldin. Karnaval uchun tayyorgarlik ko'p oylar oldin boshlanadi. Costumes have to be made and floats built ready for the street procession. Costumes, kostyumlar have to majbur bemit qilinishi and va float parad build qurmoq ready forga tayyor the street procession ko'cha tomoshasi. Kostyumlar tayyorlanishi parad qurilishi va ko'cha tomoshasiga tayyor bo'lishi kerak. Steel bands practice traditional Caribbean music on instruments made from old oil drums. Steel bands zarbli cholg'u sozandalari practice amaliyot qiladi. Traditional ananaviy Karib music musiqa. Instrumentlarda ya'ni cholg'u asboblarida make from'dan qilmoq degani old oil drums eski yog'li barabanlar. Eski yog'li barabanlardan qilingan musiqa cholg'u asboblarida ananaviy Karib musiqasini chalishni mashq qilishadi. Ya'ni steel bands zarbli cholg'u sozandalari. Shortly before the festival, the streets are decorated with red, green and yellow streamers and amplifiers set in place. Together the rhythmic sound of the roar of the London traffic. Shortly before, qisqa vaqt oldin, festival, street, ko'cha, decorate with bilan bezalmoq, ranglar shart emas, streamer, tasma, amplify, shu yerda ye yozish kerak, amplify, ovoz kuchaytirgich, be set in place degani o'rnatilmoq, carry olib kelmoq, ritmik sound tovush, over uzra, roar ser shovqin, London traffic, London tirbandliklari. Qisqa vaqt oldin sariq, yashil, qizil tasmalar bilan ko'chalar bezatiladi va London tirbandliklarini ser shovqini uzra ovozni ritmik ovozni keltirish uchun ovoz kuchaytirgichlar o'rnatiladi. Ya'ni ritmik ser shovqin ko'chalardagi ovozni bostirib ketishlik maqsadida ovoz kuchaytirgichlar o'rnatiladi. The carnival lasts for 3 days. Last davom etmoq, for davomida.
Karnaval 3 gün davam etadi. It is full of music and color. Va musiqa va rangga boy bo'ladi. Processions of flutes, steel and brass bands and dancers in exotic costumes make their way through the narrow London streets, watched by thousands of people. Steel and brass bands bu zarbli va duxova chalg'i orkestri, dancers raqqoslar, exotika kostyum make qilmoq their way yo'llarini through bo'ylab the narrow London street narrow tor London street London ko'chalari. Flute parad marosimi, ya'ni parad namoyishi, zarbli va duxova chalg'i orkestri, exotik kostyumdagi raqqoslar o'z yo'llarini London tor London ko'chalari bo'ylab da, ya'ni Londonning tor London ko'chalari bo'ylab o'z yo'llarini, ya'ni o'z namoyishlarini ko'rsatib o'tishadi. Watched by thousands of people, minglab insonlar tomonidan tomosha qilinadi. These streets are lined with stalls selling tropical fruits such as fresh pineapple, watermelons and mangoes. Ko'cha be lined with bilan chegaralanmoq, ya'ni bilan chiziq tortmoq, stall peshtaxta yoki rasta selling sotadigan tropical fruits, tropik meyvalar such as masalan fresh pineapple, sarxil ananas, tarvuz va mango. Ko'chalar tropik meyvalar, jumladan sarxil ananas, tarvuz va mangolar sotadigan rastalar bilan o'rab olinadi. Everybody dances, black and white, young and old, and even the policemen on duty take part in the fun. Everybody hamma dance raqs tushadi. Black and white oq va qora, young and old yosh va qari. Even hatto the policemen on duty. O'z burchini o'tayotgan harbiylar take part in the fun. Bu o'yin kulguda qatnashadi. Hamma raqs tushadi, oq va qora, yosh va qari va hattoki o'z burchini o'tayotgan harbiylar ham xursandchilikda qatnashadi. For these 3 days in August, a little Caribbean magic touches the street of London. In August, 3 days, 3 kun davomida, little kichik magic sehrli touches tutmoq the street of London, London ko'chalari. Augustda 3 kun davom etadigan, Augustda bu 3 kun davomida kichik Karib mo'jizasi London ko'chalarini London ko'chalarini to'ldiradi yoki London ko'chalariga shunday o'z sehrini namoyish etadi desak to'g'riroq bo'ladi. Touch o'z aslida tegmoq degani. Endi boshidan boshlab umumiy tarjima bersak. Notting Hill Carnival Britaniyadagi eng rang-barang ko'cha tomoshasi va eng katta tomosha bo'lib, avgustda Qirg'oq bay har yili avgustda Qirg'oq bayrami da Londonda nishonlanadi. Festival 1950-yilda G'arbiy Hindistondan Buyuk Britaniyaga ko'chib kelgan Britaniyalik qora jamoaning ananaviy bayramini nishonlaydi. Ananaviy bayrami bo'lib nishonlanadi. Ular o'zlari bilan ko'cha raqslari, zarbli cholg'ularni, rang-barang kostyumlar va o'z marosimlarini bilan karnavalning Karib g'oyasini olib kelishgan. Karnavalga tayyorgarlik ko'p oy oldin boshlanadi. Kostyumlar qilinishi kerak, parad quriladi, ko'cha marosimi uchun hozirlik ko'riladi. Zarbli cholg'u sozandalari orkestri
Eski yog'dan qilingan barabanlardan iborat musiqa cholg'u asboblarida an'anaviy Karib musiqasini chalishni mashq qilishadi. Qisqa vaqt oldin festivaldan biroz vaqt oldin ko'chalar qizil, yashil, sariq tasmalar bilan bezatiladi. London tirbandliklarining sershovqin ovozini bostirish uchun ovoz kuchaytirgichlar o'rnatiladi. Karnaval 3 kun davom etadi va musiqa va rangga boy bo'ladi. Parad marosimi, ya'ni parad namoyishi, zarbli va duxova chalg'u orkestri, egzotik kostyumdagi raqqoslar o'z yo'llarini tor London ko'chalari bo'ylab ham o'z namoyishlarini olib boradi. Va bu minglab insonlar tomonidan tomosha qilinadi. Ko'chalar sarxil ananas, tarvuz va mangolar dan iborat bo'lgan tropik mevalar sotadigan rastalar bilan o'rab olinadi. Hamma raqs tushadi, oq u qora, yosh u qari va hattoki o'z burchini o'tayotgan harbiylar ham xursandchilikda ishtirok etishadi. Avgustdagi bu 3 gün davomida kichik Karib mo'jizasi London ko'chalarini o'z sehri bilan mahliyo etadi, o'z sehri bilan ishlaydi mazmunida. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.